Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Bugungi karantin sharoitida har bir soha vakilining mana shu kechayotgan voqealarga o'z munosabati aytar so'zi bo'ladi. Aynan mana shu mavzuda biz suhbatlashish uchun bugun studiyamizga O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, shoira Sharifa Salimovani taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsiz. Pandemiya boshlanmasdan oldin go'zal bahor fasliga, yoz fasliga har birimizni rejalashtirgan rejalarimiz bor edi. Lekin mana shu karantin boshlanishi mana shu bizni maqsadlarimizni tubdan o'zgartirib yubordi. Endi mana shu siz kuzatib, atrofini kuzatib, kechayotgan voqealarni tahlil qilib ayta olasizmi? Hamma narsa o'zgardi, lekin odamlarimiz o'zgardimi? Favqulodda nimadir hodisa ro'y beradigan bo'lsa, o'sha insonni birinchi navbatda ruhiyatida o'zgarish bo'ladi. Juda katta o'zgarish bo'ladi. Ayni paytda u biroz isankirash bilan birga o'zidagi mavjud kuchlar zaxirasidan ham foydalanadi-da. Siz hali aytdingiz, mana birov bahor faslini kutdi, yana birov qish fasliga rejalari bordi, bor edi hammasi. Lekin mana bu to'satdan kelgan mana shu pandemiya degan bir ofat deymizmi? Bu albatta hammani o'zidagi o'zini xulosasini chiqarishga majbur qildi. Shu ma'noda hammani 100% o'zgartira oldi deya olmayman men. Bunga haqqim yo'q. Chunki inson shunaqa bir individki, uni hali hech qaysi bir olim oxirigacha yetib o'rgana olmagan. Uni fikrini ham, nimani o'ylashini yoki bo'lmasa ko'nglida nimalar kechish jarayoni bir qandaydir bir sir. Shu ma'noda ba'zi odamlar, masalan, mana shunday sharoitda ham yanada ishlash, o'zini ustida ishlash kerakligi, ko'proq jamiyatga foydasi tegishi kerakligi xususida o'ylay boshladi va shuni amaliyot da o'zini isbotini ko'rsata boshladi. Lekin ayrim holatlarda ba'zilar tahlikaga tushdi. Ba'zilar masalan, qanaqadir bir ichki qo'rquvni yengishga harakat qilsa ham, ko'proq shuni atrofida, ko'proq muhokamalarga kirishib ketib qolishdi. Va shu bilan demoqchimanki, lekin aksariyat kuzatganimizda mana shu holatdan ham o'zini o'nglab olib, o'zini ishiga yana kirishib ketgan insonlarni biz ko'rib turibmiz. Biz ijodkorlarga agar shu narsani masalan tatbiq qiladigan bo'lsak, shu holatni ijodkorlarimiz o'sha o'zini belgilab qo'yayotgan rejalaridan tashqari ham mavjud holatlarga atab asarlar yoza boshladi. Masalan, meni o'zim bilasizmi, bu dunyo miqyosidagi juda katta bir hammamizni boshimizga tushgan bir holat bo'lgani uchun bir asar ustida ishlayapman. Bunda ichki o'sha ruhiy kechinmalardan kelib chiqqan holda dunyoni holatini o'zimni prizmamdan o'tkazyapman. Bu meni masalan buni rejadan tashqari bir asarim deb baholasam bo'ladi, chunki biz dunyoni qanday qabul qila olamiz? Mana shu yerda ham sir, ham sanoat, ham amaliyot dunyoga keladi. Ko'p holatlarda mana shu karantin qoidalarini bajarmaslikda ko'proq odamlarni ayblayapmiz. Lekin bu yerda o'sha mana shu jarimalarni belgilash yoki ularga cheklov qo'yayotgan chog'dagi o'sha bularni jarimaga tortayotgan mas'ullar ham oppoq emas-ku. Xalqimizda bitta narsa bor. Bir maqol bor-da, birniki minga deydi, mingniki tumanga deydi. Ya'ni bitta odamni masalan qilayotgan xatti-harakati minga uradigan bo'lsa, mingta odamni favqulodda o'sha qonunlarga bo'ysunmasdan yashasa tumanga, demak minglardan nechi minglarga oshib ketadigan holatni, millionlarga oladigan bir holatni keltirib chiqaradi. Pandemiya sharoitini o'ziga xos qonun qoidalari bor. Hozirgi mana shu karantin sharoitida mana hammamiz ham hozir chiqmasdan o'tiribmiz, qo'lqop bilan chiqamiz. Kerak bo'lsa masalan, og'zimizda o'sha niqoblar bor, boshqalar. Lekin bu nima uchun? Bu atrofimizda o'sayotgan go'daklar uchun, atrofimizdagi keksalar, yo o'zimizni sog'lig'imizni saqlab qolish uchun, yoki boshqalarga shuni ko'p yuqtirib yubormaslik, ular olamdan ketmaslik uchun bir holat. Hukumatimizdan ham qancha harakatlar bo'ldi, bo'layapti. Lekin u yerda chiqayotganda o'sha jarimalar masalasiga kelganda, bu yerda yana o'sha ikkita jihat ko'rinib turibdi-da. Bir tomondan yashashga bo'lgan talab, ikkinchi tomondan qonunlarni, talablarni, belgilangan talablarni bosib o'tib ketmaslik va ko'pchilikka, masalan, ko'pchilikka ziyon qilmaslik masalasi turibdi. Mana shu yerda endi tasavvur qiling. Agar ularda ham ozroq o'sha sabr yo'llari bilan, shukr yo'llari bilan, boshqa yo'llari bilan qaraladigan bo'lsa, bir kunda topadiganlarni, ular ham shu narsani hisobga oladigan bo'lsa, ular o'zini o'sha jahlidan, o'zini masalan, holatidan biroz chekinishi mumkin. Karantin sharoitida yana bir masala bor, ya'ni bu yerda o'sha shifokorlarning
bugungi kechayotgan jarayonlardagi o'rni. Vaqt keldi, biz shifokorlarga tosh otdik. Ular bizga o'z ninasini sanchdi, ya'ni ramziy ma'noda aytayapman, lekin bugungi sharoit ularning hurmatini joyiga qo'yishni taqozo etyapti. Lekin biz siz bilan bu yerda o'tirib bir gap gapiryapmiz. Ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda esa bo'layotgan voqealar boshqa gapni gapiryapti. Mana shu jarayonlar haqida ham fikr mulohazalaringizni bilmoqchi edik. Mana pandemiyani dastlab boshlanishiga e'tibor qarating. Xalqimiz bor muhabbatini shifokorlarga qo'ydi. Bir najot qal'asi deb qaradi-da. Haqiqatan ham shu darajada endi ularni chiqishlari, gullar bilan chiqishlari, undan keyin xalqni o'sha bir boshqacha bir mehr muhabbati shu ma'noda bir qahramonlar darajasiga ular bir aylandi. Lekin undan oldingi holatlar bordi. Ular biz behurmat qilgan holatlarimiz, hatto kerak bo'lsa qo'l ko'tarish holatlariga borganimiz va hokazo. Bu jarayonlar ham o'zi bir holat bo'lib o'tib ketdi. Endi lekin mana hozir oladigan bo'lsak, hozir ham biz shifokorlarni mehriga, muhabbatiga, yordamiga muhtojmiz xalq sifatida. Masalan, ichidagi hadikni o'zini olib tashash uchun, qo'rquvdan xolis bo'lish uchun ham odamlar tez yordamlarga muhtoj, ularni vaqtida kelishiga muhtoj. Bugungi pandemiya sharoitida masalan kasallik ko'payganda shu talab necha barobar ko'paydi. Necha barobar masalan, sog'liqni saqlash tizimidagi tibbiyot xodimlariga, tez yordam xodimlariga, mashinalarga ehtiyoj shu darajada kuchaydiki, buni hozir aytganingizdek, u yoqda boshqa gap bo'lib yotibdi, bu yoqda boshqa gap bo'lib yotdi. Lekin men baribir shu yerdan kelib chiqqan holda bir fikrni aytgim keladiki, biz shifokorlarni hurmatlarini joyiga qo'ygan holda, lekin tibbiy tizimda mavjud bo'lgan muammolarni ham yechimini izlab joyiga qo'yishimiz kerak. Mana shunda haligi aytganingizdek, u yoqda o'xilga, bu yerda bo'lmas, mana shu bir yordamlar o'z vaqtida yetib kelgan bo'ladi. Ehtimol o'sha tibbiy yordamni yetib borishi, vaqtida yetib borishi bitta insonning hayotini saqlab qolar. O'sha bilan saqlab qolar. Qarang, bu yerda insondan aziz narsa yo'q-ku, aziz dunyo yo'q-ku inson butun jamiyat uchun ham. Biz shu uchun kurashayotgan bo'lsak, agar shu uchun tibbiyot tizimidagi o'sha mavjud kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, buni biz zudlik bilan, nihoyatda zudlik bilan joy-joyiga qo'yishimiz kerak va odamlarni ham qalbidagi bir o'ziga xos o'tinchlarini e'tiborga, ayniqsa shunaqa hamma narsa qizg'in bo'lib turgan paytda hisobga olishimiz kerak. Tarmoqlarni kuzatsangiz, meni bugun yaqin insonim olamdan o'tdi. Biz onamni berib qo'ydim. Biz tog'amdan ayrilib qoldik degan har kuni mana shunday xabarlarni o'qiysiz. Bir jurnalist yozibdilar, iyul oyida eng ko'p ishlatilgan so'z bu Alloh shifo bersin, Alloh rahmat qilsin degan gapni biz eng ko'p ishlatdik deyshyapti. To'g'ri. Endi shularni tegini tahlil qilib ko'radigan bo'lsangiz, mana shu koronavirusga chalingan insonlarni ko'p yaqinlaridan yuqqan yoki ular mana shu karantin qoidalariga rioya qilmagan holda turli tadbirlarda ishtirok etgan odamlar yoki surunkali kasali bor insonlar. Endi mana shu unday paytda ana shu yaqinlarini ehtiyot qilish uchun birovning o'limiga avvalo Alloh kimga yaratilgan umrni qanchaligini biz bilmaymiz. Lekin birovning o'limiga sabab bo'layotgan mana shunday bir insonlarga aytar so'zlaringiz bormi? Albatta bor. Avvalo xalqimizni orasidan shu bir durday bo'lib bitta-bitta safdan ketayotganlar hammasi qalbimizni shunaqa zirqiratadiki, o'zimiz ham to'g'risi ijtimoiy tarmoqlarni ochishga yuragimiz bezillab qoldi. Qarasak, albatta kimdir bir jondan aziz bir odam ketayotgan bo'ladi. Biz albatta unga o'zimizni so'zlarimizni yozamiz, yupanch so'zlarimizni. Kimdir o'sha pandemiyadan ketgan bo'ladi, kimdir boshqa kasaldan ketgan bo'ladi. Lekin mana aytadigan so'zim nimadan iborat? Masalan, mahallada turganimizda ham men ko'p qariman tashqarida odamlarga chiqqanlarda, ba'zilari bemalol ko'chalarda ham qo'liga hech narsa taqmagan, niqobini taqmagan, bemalol gaplashib oradagi masofalarni saqlamagan holda yurganlar yoki bo'lmasa to'y qilayotganlar yaqinda bir tanishim aytib berdilar-da, qo'shnilari to'y qilibdi, ular chiqa olmabdilar. Mana men sizga so'zma-so'z aytaman. Ha, mayli 30 ta odam belgilangan bo'lsa boringki, nimadir undan ham ko'proq haligi bo'pti. Lekin uzatilgan qiz bir kungina uyida bo'lgan, lekin o'zini jondan aziz onasi ertasiga juda qattiq kasal bo'lgan, chunki odam ko'payib ketib qolgan.
Bir kunlik kelincha yana kelib uyda oyisiga qarashga majbur bo'libdi-da, tasavvur qiling. Biz mana bunaqa yaxshilik bilan yomonlikni nega endi farqlanmasligimiz kerak? Nima uchun o'zimizga bir marta beriladigan hayotga o'zimiz mas'ul bo'lmasligimiz kerak? Men tog'larga qarayman. Cho'qqilarga qarayman, ularni kuzataman. Ular hammasi bilasizmi, bir-biriga yelkasini tirab, yelkasini qo'ygan holda, go'yoki bir qo'llarini bir-biriga uzatgandagi shunaqa katta bir salobat bilan turadi. Ularni qo'porish qiyin, ularni yorib o'tish qiyin, sellarga ham parvo qilmaydi. Ayni paytda men juda ham tilaganimki, birinchi navbatda inson shu karantin sharoitida o'zini ayasin. O'zini hurmat qilsin va yonidagi sherigini ham hurmat qilsin, oilasini ham. Biror holat bo'ldimi, darrov murojaat qilsin. Agar boringki tibbiy tizimdan yordam bo'lmasa, o'zi bir yordamlarini o'ziga o'zi tashkil qilish yo'llarini qilsin. Ozgina bo'lsa ham tibbiy savodxonligini yo'lga qo'ysin. Men masalan o'zim doimiy o'sha tibbiyot masalalari bo'yicha o'qib boraman, bolalarimga ham o'qib beraman. Men hali aytganimdek, birniki menga, mingniki tumanga urib ketmasligi kerak. Biz o'zimizni asray olsak, boshqa birovni ham asray olamiz va kasallikning oldini mana shunday bir g'ov bo'lib to'siqlar bo'lib, katta tog'lar bo'lib ushab qolamiz. Shunda mana bir pandemiya, bu kasallik, bu viruslar chekkaga chekilishi mumkin. Yana bir ekspertimiz yozyapti. Bizni juda ko'p orzu-havaslarimiz ko'payib ketgan. Xoyi-havaslarimiz ko'payib ketgan. Qolaversa, biz birovdan kam bo'lmasligimiz kerak degan bir juda ham insonni g'ashiga tegadigan bir odatlarimizni yomonligini bilamiz, lekin o'zimizni yenga olmaymiz. Birovdan kam bo'lmasdan shu narsalarni qilishimiz kerak. Shuning uchun mana shunday hozir karantin sharoitida 30 kishilik to'yga ruxsat berilgan taqdirda ham biz uni oshirdik, toshirdik va yana oqibatda biz to'ylarni to'xtatilishiga qaror qabul qilishiga majbur qildik degan narsani yozganlar va bu yerda sharhda oxirida shunday bir qiziq fakt yozilgan. Bularni barchasiga, ya'ni ko'p hollarda ayollar sababchi deyishgan. To'g'ri. Shu haqida munosabatingizni bilmoqchi edik. Bu bilasizmi, bu bir kunni muammosi emas. Bu bizani asrlardan beri yillar mobaynida bir ezib kelayotgan nihoyatda og'riqli biz qutula olmayotgan muammo. Kibr muammosi. Bizda kibr paydo bo'ldi. Bizda yaxshi kiyim kiyishga, mayli kiyaylik, keragini olaylik. Hammasi isrof emas, uvolmas. Bilasizmi, me'yor darajasida bo'lish kerak. Agar biz o'sha me'yorni tutsak, Xudo ham rozi bo'ladi, banda ham rozi bo'ladi. Men bolaligimni eslayman. Eng katta opamlarni to'ylarni qiladigan bo'ldik, bilasizmi? Bor yo'g'i bir quda tarafdan 4 tami 5 tona sarpo uchun ko'ylak keldi. Shu mahallaga osh berildi ozgina va opamlarni uzatib olib ketishganda men ham ergashib borganman. Shunda o'sha dasturxondagi ushoqlarni ham uvol bo'lmasligi haqida odamlar gapirardi, ayollar gapirardi. Shular oilasi bilan tinch bo'lib, bola chaqali bo'lib hozir mana salkam 90 ga boryaptilar. Shu oilada 6 ta farzand bo'ladigan bo'lsak, o'sha to'ylarda keragidan ortiq hashamlarni bizni ota-onalar unaqa yoqtirishmasdi. Xudodan juda qattiq qo'rqardi ular. Qattiq qo'rqishardi. Mumkin emasdi, Xudoni qahri kelmasindirdi. Nima uchun 7 ta, 8 ta, 10 ta mashinalar qatorlab o'tadi? Ular hammasi pul emasmi? Avvalo yoshlar baxti kerak emasmi bizga? Shu uchun biz bir narsaga juda qattiq bir e'tiborni qaratishimiz kerak. Biz o'zimiz qilayotgan ishlardan Xudo rozimi? Banda rozimi? Biz kimnidir ko'ngliga tegib qo'ymadikmi? Kimnidir bir xafa qilib qo'ymadikmi? Masalan, kimdir o'sha qo'shni uyda ehtimol o'sha darajada to'kinlikda yashamas. Uni hurmatini qila oldingmi? Avvallari bir uyda azob bo'lsa qo'shnida nechi kungacha bu uyda chiroq ortiqcha yoqilmasdi. Televizorlar qo'yilmasdi, radioning tovushi baland qilinmasdi. Chiroyli bashang kiyimlar kiyib o'tirilmasdi. Shu ma'noda demoqchimanki, ayollar erkaklarni masalan podsho deydigan bo'lsak, vaziri bo'ladigan bo'lsak, ayollarimizda endi hammasini aytmoqchi emasman, lekin ko'p ayollarimizda o'zgarishlar ko'p bo'lib ketib qoldi. Bir kuni sizga bir jihatni aytdik. Bitta davrada bizlar, bir juda katta puldor, chet elga borib ishlab kelgan bir ayol bir boshqa bir ayolga aytibdi-ki, siz deydi, keling deydi. Poygakda o'tirmang deydi. Pastda o'tirmang, keling meni yonimga keling deydi. Siz poygakda o'tirsangiz kambag'al bo'lib qolasiz deydi. Bilasizmi, Navbahor, hozirgacha meni ichim zirqirab eslayman shu narsani.
ma'lum vaqt o'tgandan keyin o'sha ayolning hayotida juda katta og'ir boshqacha o'zgarishlar bo'lib ketdi. Buni men tana uchun aytayotganim yo'q. Men aytamanki, kibr, dilozorlik, haddan tashqari narsalarni uvol qilish, hayot ne'matlarini, Xudo bergan ne'matlarni qadriga yetmaslik bizni qiynab, jamiyatda juda katta muammolarga duch keladi. Shu uchun men aytamanki, vaqtida ko'zimizni ochishimiz kerak. Biz o'sha diniy ilmdan ham, zamonaviy ilmdan ham baravar xabardor bo'lgan holda farzandlarimizni ham ko'zini ochiq holda tarbiyalab voyaga yetkizimiz kerak. Shunda ehtimol o'ylaymanki, ayollarimiz ham o'zlaridagi ortiqcha orzu-havaslardan voz kechib, boshqa bir to'g'riroq jihatlarga bir o'zini hayotini yo'naltiradi deb o'ylayman. Karantin sharoiti mana shu opa-singillarimizni, shu qudandalarimizni yaxshilab bir o'ylab, bir to'g'ri xulosalar qabul qilish uchun balki yetarli vaqtdir. Mana karantin sharoiti salkam 5 oy o'tib 6 oyga qarab ketyapti. Bu yetarli. Men ko'pchilik bilan gaplashganimda telefon orqali, mana hozir duogo'y qariyalarimiz bilasmi? Shunaqa endi kimdir deydi, gunoh qilgan bo'lsa deydi, Alloh kechirgin deydi. Shuni hisobiga bizga bu kunlarni berdingmi? Sandan kechirim so'raymiz, tavbalar qil deb tavba tazarruqi o'tiribdi. Yana bir o'rta yoshdagilar ular aytayaptiki, gunohlarimiz ko'payib ketdimi deydi. Dunyoda gunohlari nimasi oshdimi deydi. O'sha yana aytilganga yana janobi haqqa bir yondashish. Va lekin ayni paytda yana mani uchinchi bir jihatlar odamlar guruhi qattiq bir qiynaydiki, ular hech narsani tan olgisi kelmaydi. A nima bo'pti deydi? Masalan deydi, karantin bo'lsa deydi. Nima bo'pti deydi? Bittasi aytayapti, ajali yetsa deydi, o'laveradi deydi. Men aytdim, "Iya, kechirasiz" dedim. Bitta qushchi qanotidan bitta pat uzilib tushmasin dedim. Bitta qushchi palaponi yerga tushmasin, mayib bo'lmasin dedim. Siz oilangiz sog'lom bo'lib tinch o'tiribsiz dedim. Oilangizdan xatordan xato bo'lmasin. Boshingizga biror bir falokatlar tushmasin, Xudo asrasin dedim. Bu kelayotgan, bu kelgan dunyoni dedim, azobga solayotgan bir holat dedim. Buni dedim, undan xursand bo'ladimi dedim. Axir dedim, buni boshqacha bir yo'llar bilan haqiqiy bir hayotimizni, g'animat bo'lgan hayotimizni qo'lga berib ushlab qolishimiz kerak dedim. Bilasizmi, ayollar orasida joylarda juda katta bahslar bo'ladi-da. Juda bo'lmasa telefon orqali bahslar bo'ladi. Juda bo'lmasa masalan, derazadan boshisi chiqarmagan holda naryoqda mahallangizda bitta qo'shningiz yo odamimiz turadi, ular bilan aloqa qiladi. Bugun meni turmush o'rtog'im ertalab xafa bo'lib chiqib kelyaptilar, ana bozorchada deydi, "Men aytdim, oranglarni ochib-ochib turinglar, narsa olinglar, mayli yu, lekin orani ochiq-ochiq saqlab turinglar" desam, odamlar menga o'qrayib qarashdi. Deb xafa bo'yaptilar, aytdim, "Siz xafa bo'lmang." Lekin hali ham demay ba'zilarini ongiga yetib bormagan dedim. Tinglovchimiz yo'llaganlar, "Men har kuni ishdan qaytayotganimda mahalla boshdagi do'konga kiraman. U yerda tumonat odam bo'ladi. Tabiiyki, men iltimos, o'rtoqlar, 2 metrlik masofani saqlaylik" desam, ular menga bir söz bilan ayta olmayman, bir laqab qo'yib olishibdi. Ana palonchi kelyapti degan gapni aytadigan bo'lishdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan mana shu do'konni yopishdi. Sababi u yerdagi o'sha ishlovchi odamlar hamda u yerga kiruvchilardan koronavirus aniqlangan deyshti. Buni asosiy omillari nima deb o'ylaysiz mana shunday holatlarni kelib chiqishiga? Birinchida xudbinlik deb bilaman. Ikkinchisi tibbiy savodsizlik. Uchinchisi dunyoni suv bossa, meni to'pig'imga ham kelmaydi degan befarqlik. O'zi odatda dushmanlardan qo'rqmaydi odamlar, loqayt odamlardan qo'rqadi. Loqaytlik shu har qanday katta daraxt bo'lsa ham ildiziga tushadi-da, kurt bo'lib kemirib o'shani chinor bo'lsa ham ag'daradi. Shu uchun o'sha insonlarning qalbidagi loqaytlik biz yuvib tashlashimiz kerak bo'lgan bir narsa. Ulug' Alisher Navoiy hazratlari yozadilar-da, shunaqa bir zo'r so'z ishlatganlar. Ko'ngillari dedi, zangordan forig'lamoq kerak dedi. Zangor bu zang so'zidan olingan. Shunda cho'kib qoladi. Zang cho'ksa qanaqa bo'ladi tasavvur qiling. Hatto katta trubalar bor-u, shulardan ham suvlar o'tmay qoladi hatto. Ana shu qalbni ham zanglash, shu zangorlardan forig'lamoq, musaffolamoq, shaffoflamoq uchun dedi, tavba qilmoq kerak dedi. Tavba o'sha narsalardan dedi, tozalaydi deb aytgan joylari bor-da yozilgan o'sha narsalari. Men har safar shu narsani o'qib hayratlanaman. Qanchalar buyuklarimiz xuddi hamma narsani oldindan ko'rganday yozib ketgan. Shu jihatlarni yo'qotish uchun, o'zidan illatlardan qutulish uchun yana bir narsa kitobxonlikka qaytish.
kitob mutolasiga qaytish. Men yana bir narsani mana yerda yana his qildimki, shu karantin sharoiti, shu dunyoda bo'layotgan mana shu og'ir vaziyatlar bizni yana bilimga, yana kitobga bir oshnolikni bir kuchaytirishga bo'lgan bir qarash, bir haligi nazar, bir ogohlantirish, bir ishora deb bildim. Biz juda ko'p narsalarni ildizini tozalash uchun unga suvlar qo'yish uchun o'zimizni qalbimizda bir pokizalik bo'lishi kerak. Biz buni faqat bilimlardan, kitoblardan olamiz. Xalqni qayg'usidan pul qilish bu qanchalik bir hayotiy haqiqatga to'g'ri keladi deb o'ylaysiz? Bu bilasizmi, noinsoflik. Bu noinsoflikki, bu degani xalqni emas o'zini jig'ildonini o'ylash. Bir haqiqatdan ham juda yaxshi zanjabil deyiladi buni nomi. Bu Qur'oni Karimda ham tilga olingan. Dunyo xalqlari, Yevropa xalqlari, G'arb xalqlarini umumiy oshxonasidan uzilmaydigan narsa. Choyga ham qo'shib ichishadi, hamisha ichadi. Bu juda ham shifobaxsh narsa. Qaynatmalar tayyorlanadi. Qaynatma tayyorlanadi, ildizini maydalab kukun qiladi, uni kaplab aliy qilishadi, xovonchalarda tuyishadi va hokazo. Parasidani ham xuddi shunaqa. Endi zig'ir yog'i ham shunaqa. Hatto zig'ir yog'ida shunaqa xususiyat bor ekanki, masalan, bir marta yurak kasalligi, masalan, infarkt deymiz-ku biz. Infarkt bo'lgan odam shu zig'ir yog'ining doimiy foydalanib yursa me'yorida. Ikkinchi marta unda o'sha infarkt sodir bo'lmasa ekan. Bu bor-da endi, hammasi yozilgan. Endi qarang, bu nafaqat mana shu narsalarda, dorilarda ham oshib ketib qoldi narxlar. Dorilarda ham juda katta nima bitta arzimagan o'sha oldin oddiy deyilgan tabletkalar narxi palon pulga o'tib ketdi. Bu ham o'sha jig'ildon nafs balosi turibdi. Bu yo'l bilan topilgan boylikni kimga keragi bor? Qadimda savdogarlar o'zini yurtida yo'q narsani uzoq yurtlardan borib olib kelib xalqning ehtiyojini qondirgan. Ana shunday qilganda mana shu yo'llar bilan o'sha buyuk ipak yo'llari bekorga dunyoga kelmagan. Butun xalq, butun dunyo bir-biri mana shunday bir uzukni halqasini ichida aylangandek bir-birini ta'minlagan. Shu yerda insof yotgan, diyonat yotgan, vijdon yotgan, iymonni nuri yaraqlab turgan. Mana shu uchun ham ularda baraka bo'lgan. Lekin bugungi ayrim hammasini aytmoqchi emasman. Hammasini aytsam bu men o'zimni vijdonim oldida qiynalgan bo'laman. Nihoyatda insofli tadbirkorlarimiz ko'p. Ammo lekin ayni paytda shuni pul qilaman deganlarini buni men nazarimda ko'pchilik kechirmaydi. Buni o'zi ham kechira olmasa kerak. Uyda o'tirgan onalarga, karantin sharoitida bola tarbiyalayotgan onalarga qanday bir tavsiyalar bera olasiz? Mana hayotiy tajribaga ega ayolsiz. Endi bilasizmi, bolalar misoli oq qog'oz. Bir oq bosma qog'ozdayda biz nimani bersak shuni shunda o'ziga shimib oladigan holatda. Hozir onalarga ayni paytda bo'sh qolish imkoniyati ham. Karantin sharoiti ko'proq bolalar agar juda kichkina bo'lsa uni oyoqqa qo'yib olishga sog'lom holda yondashsin. Sal kattaroq bo'ladigan bo'lsa shirin shakar ovqatlarni tayyorlab berib, har xil nima yedirtirib o'sha o'zimizni unutilib keta yozilgan juda chiroyli ovqatlarimiz bor, milliy taomlarimiz. Ulardan ham berib tayyorlab mehrini bersin, bu bir tomoni. Endi ikkinchi tomoni bola shu endi onani qonidan tushgandan o'sha idrokni boshlaydi. Shu idrokiga nima ma'qul? Ma'qul bo'ladigan ijobiy narsalar, shirin so'z bo'ladimi? Odob bo'ladimi? O'sha odamlar bilan muomala bo'ladimi? Mana bularni hal qilsin. Mana hozir men sizga bitta jihatda aytgim keladi. Bil yana bitta nevaram maktabga boradilar. Maktabga. Borishlari kerak, suhbatlardan o'tib keldi. Lekin onasi shu bolani erinmasdan o'zimizni tilda mukammal gapirishda, ona tilda mukammal gapirish bilan birgalikda qo'shimcha tillarni o'rgatyapti. Rasm chizishni o'rgatyapti. Har kuni ba'zan biz aytamiz, shuncha qattiq qo'llik qilishing shartmi desam, yo'q oyijon, ertaga bu xalqni ichiga kiradi. Jamoatchilikni ichiga kiradi, bolalarni ichiga kiradi. Yelkasini qisib tursinmi? Men unda nimaga ona bo'ldim deydi. Bir-biriga birdamlik, bir-biriga qo'l cho'zish g'oyasi bor-ku. Qo'l cho'zish g'oyasi. Shuni bir o'zimni asarlarimda bir ko'rsatgim keldi. Bitta kichkina she'rim bor, shuni men o'qib beray sizlarga. Bu kunlar ham o'tib ketar, balo ortda qoladi. Dunyo bir tan, bir jon bo'lib uyqudan uyg'onadi. Yana guldek go'daklarning yuzin silar chechaklar,
Kechalari yulduzlardan tushib kelar ertaklar. Abadiyat chashmalari qaynab tinim bilmaydi. Qoya bo'l do'st, qoyalarni yerdan uzib bo'lmaydi. Albatta, mana shunday bir go'zal satrlar va mazmunli suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Eslatib o'tamiz, bizni bugungi suhbatdoshimiz O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, shoira Sharifa Salimova bo'ldilar. Studiyamizga xush kelibsiz. Salomat bo'ling, rahmat.